Assalomu alaykum. Sizlar bilan U student kanali. Bizning kanalda siz rus va ingliz tillarini tez va oson o'rganishingiz mumkin. Dars boshlanishidan oldin bizlarga obuna bo'ling va qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Yangi video va jonli efirlarimizni o'tkazib yubormang. Hello dear English learners. Welcome to our new lesson. Salom hurmatli ingliz tili o'rganuvchilari, navbatdagi darsimizga xush kelibsiz. Hurmatli tomoshabinlar, bugun sizlar bilan ingliz tilida juda ham muhim ahamiyatga ega bo'lgan va bizni ingliz tilidagi nutqimizni chiroyli va tushunarli bo'lishini ta'minlab beruvchi mavzu haqida gaplashamiz. Bu ingliz tilidagi aniqlovchi ergash gap. Endi aniqlovchi ergash gapning aniq nima ekanligini bilish uchun biz birinchi navbatda aniqlovchi degan tushunchaga bir qator qaytib olishimiz kerak. Agar sizlar bizi oldingi video darslarimizni kuzatib keladigan bo'lsanglar, shu narsa sizlarga ma'lumki, biz sintaksis degan darsimizda gapdagi 5 xil bo'lak, ya'ni ega, kesim, aniqlovchi, to'ldiruvchilarga to'liq ta'rif berganmiz. Lekin yana bir qator sizning xotiringizda aniqlovchi bo'lagi haqidagi ma'lumotni yangilab olish zarur deb bilamiz. Bugungi mavzuyimiz bevosita aniqlovchini o'ziga bog'liq bo'lganligi uchun faqat shunga to'xtalamiz xolos. Demak, aniqlovchining ta'rifi. Faqat otga birikadi va uning belgi xususiyati, son tartibi va tegishliligini bildiradi. Demak, ot deganimiz bu kim yoki nima so'roviga javob bo'ladigan, odam yoki narsa ma'nosini bildiradigan so'z. Aniqlovchi demak, gapda otga birikadi va uni belgi xususiyatini bildiradi. Demak, belgi xususiyatini bildirgan aniqlovchi qanday qanaqa so'roqlarga javob bo'ladi. Son tartibni bildirgan aniqlovchi nechta nechanchi so'roqga javob bo'ladi va tegishlilikni bildirgan aniqlovchi kimning nimaning so'roqlariga javob bo'ladi. Bunga misol, mening 3ta yangi telefonim bor. Bu gapimizdagi aniqlovchilarni qizil rang bilan belgilab qo'yganmiz. Mening tegishlilikni bildirib kimning so'roqiga javob bo'layotgan aniqlovchi 3ta nechta so'roqga javob bo'lib sonni bildirayotgan, ya'ni son tartibni bildirayotgan aniqlovchi va yangi qanday qanaqa so'roqga javob bo'lib sifat belgini bildirayotgan aniqlovchi hisoblanadi. Endi ingliz tilidagi aniqlovchiga e'tibor bersak, ingliz tilidagi aniqlovchining vazifasi ham bir xil. U otdan oldin keladi va otning belgi xususiyatini bildiradi. I am reading a new book. Men yangi kitob o'qiyapman. Bu yerda yangi so'zi kitobning qanday ekanligini bildiryapti. Va e'tibor bering, ingliz tilida ham, o'zbek tilida ham qizil rangdagi aniqlovchi o'zlari tegishli bo'lgan kitob so'zidan oldin kelyapti. Endi aniqlovchi ergash gapga bir nazar solamiz. Aniqlovchi ergash gap bu qanday narsa? Aniqlovchi ergash gap faqat otga birikadi va uning belgi xususiyatini bildiradi va qanday qanaqa so'roqlarga javob bo'ladi. Demak, aniqlovchi ergash gap butun boshli gapdan iborat bo'ladi. Masalan, men dadam sovg'a qilgan telefonlarni sotdim. Bu yerda aniqlovchi ergash gapimiz qizil rang bilan belgilangan va qizil rang bilan belgilangan aniqlovchi ergash gapimiz o'zining egasi va o'zining kesimidan iborat. Ya'ni dadam so'zi aniqlovchi ergash gapning egasi, sovg'a qilgan bu aniqlovchi ergash gapning kesimi. Demak, aniqlovchi ergash gapning oddiy aniqlovchidan farqi shundan iboratki, u butun boshli gapdan iborat bo'ladi. Butun boshli gapdan iborat ekanligini qayerdan bilamiz? Uning o'z egasi va o'z kesimi mavjud bo'ladi. Endi aniqlovchi ergash gapga ingliz tili nuqtai nazaridan qaraymiz. Bu yerda ba'zi bir o'ziga xos muhim jihatlar ko'zga tashlanadi. E'tibor bering, I am reading a book which you gave me. Men sen menga bergan kitobni o'qiyapman. Ingliz tilida va o'zbek tilida aniqlovchi ergash gaplar qizil rangda berilgan. Ingliz tilida va o'zbek tilida aniqlovchi ergash gap tomonidan ta'riflanayotgan ot zangori rangda berilgan. Bu yerda turli xil ranglarni ishlatilishiga sabab biz sizlarni e'tiboringizni o'zbek va ingliz tillaridagi aniqlovchi ergash gaplarning o'zaro joylashuviga qaratmoqchimiz. Mana
o'zbek tilida sen menga bergan, ya'ni men qanday kitobni o'qiyapman? Sen menga bergan kitobni o'qiyapman. Ya'ni aniqlovchi ergash gap sen menga bergan kitob, ya'ni ot so'z turkumidan oldin kelyapti. Demak, o'zbek tilida aniqlovchi ergash gap otdan oldin keladi. Ingliz tilidachi? I am reading a book which you gave me. Ingliz tilidagi aniqlovchi ergash gap bu which you gave me, ya'ni sen menga bergan inglizchasi which you gave me. Endi shu which you gave me degan aniqlovchi ergash gapimiz ingliz tilida book, ya'ni ot so'z turkumidan keyin kelyapti. Demak, bu nima degani? Bu ma'lum bir qiyinchiliklar tug'diradi degani. Chunki biz o'zbek tilida aniqlovchi ergash gapni otdan oldin aytib o'rganib qolganmiz. Ya'ni otning ta'rifi avval keladi, undan keyin otning o'zi keladi. Ingliz tilida esa aniqlovchi ergash gap haqida gap ketganda avvalo ot keladi va undan keyin aniqlovchi ergash gap keladi. Demak, o'zbek va ingliz tillarida aniqlovchi ergash gapning otga nisbatan joylashuviga alohida e'tibor berishimiz talab qilinadi. Aniqlovchi ergash gap, mana sizlar agar esinglarda bo'lsa, ergash gapning turlari degan alohida mavzuyimiz bor. Shu yerda sabab ergash gap, payt ergash gap, shart ergash gap kabi tushunchalarga to'xtalganmiz. Endi shu o'rinda aytib o'tilganki, har bir ergash gapning o'ziga xos bog'lovchilari bor. Shunga o'xshab, aniqlovchi ergash gapning ham uning o'ziga xos bo'lgan bir necha xil bog'lovchilari bor. Hozir shu haqda gaplashamiz. Demak, birinchi bog'lovchimiz bu who bog'lovchisi shaxslarga nisbatan ishlatiladi. Bu nima degani? I don't know the man who came here yesterday. Men bu yerga kecha kelgan odamni tanimayman. Bu yerda e'tibor bering, aniqlovchi ergash gapimiz qizil rangda berilgan ikkala tilda ham va aniqlovchi ergash gap tomonidan ta'riflanayotgan ot zangori rangda berilgan. Endi gap nima haqida, to'g'rirog'i kim haqida ketyapti? Gap odam haqida ketyapti, ya'ni men. Endi agar aniqlovchi ergash gap tomonidan aniqlanayotgan ot shaxs, ya'ni odam ma'nosini beradigan bo'lsa, aniqlovchi ergash gapni bosh gapga bog'lash uchun who bog'lovchisidan foydalanamiz ekan. Demak, I don't know the man. Men kishini yoki odamni tanimayman. Qanaqa odamni tanimaysan? Kecha bu yerga kelgan odamni. Demak, bu yerda who came here yesterday degan aniqlovchi ergash gapimiz qanday so'roviga javob bo'lyapti va gap shaxs, ya'ni odam haqida ketayotganligi uchun who bog'lovchisi ishlatilyapti. Keyingi bog'lovchimiz bu which bog'lovchisi bo'lib, u narsalarga nisbatan ishlatiladi. Masalan, they are praising the book. Ular kitobni maqtashyapti. Qanday kitobni maqtashyapti? Which they have read. O'zlari o'qib bo'lishgan kitobni maqtashyapti. Demak, bu yerda which they have read deb kelayotgan aniqlovchi ergash gapimiz kitobning qaysi yoki qanday kitob ekanligini ta'riflayapti. Va kitob so'zi jonsiz ot bo'lganligi uchun u yerda which bog'lovchisi ishlatilyapti. Uchinchi bog'lovchimiz bu whose bog'lovchisi. Whose bog'lovchisi tegishlilik munosabatini ifodalash uchun ishlatiladi. Masalan, Sue has a friend whose medals are numerous. Sue'ning medallari ko'p bo'lgan do'sti bor. Demak, qarang, bu yerda Sue'ning do'sti haqida gap ketyapti. Va u do'stining qanday inson ekanligini ta'riflashda o'sha do'stning medallari ko'p ekanligi aytilyapti. Endi medallar va do'st o'rtasida tegishlilik munosabati mavjud. Ya'ni medallar do'stga tegishli. Demak, aniqlovchi ergash gap orqali biror narsaning biror bir odamga tegishliligi haqida gap ketadigan bo'lsa, o'rtada who's bog'lovchisi ishlatiladi. To'rtinchi bog'lovchimiz bu when bog'lovchisi. Paytga nisbatan ishlatiladi. Keling, misollarni qaraymiz. The summer when you were born was very rainy. Sen tug'ilgan yoz juda seryomg'ir bo'lgan. Agar yoz juda seryomg'ir bo'lgan desa, albatta qanday yoz yoki qaysi yoz juda seryomg'ir bo'lgan degan savol tug'iladi va bunga javob berilyapti. Sen tug'ilgan yoz. Demak, yoz fasli bu yerda payt ma'nosini beryapti va payt ma'nosini bildirgan so'z bo'lganligi uchun u aniqlovchi ergash gapni bosh gapga bog'lashda aynan when bog'lovchisidan foydalanyapmiz.
Ve 5-ci bağlayıcımız bu where bağlayıcısı bu joyga nisbətən işlətilədi. Məsələn, London is the city where I want to go. London bu şəhər. Qanaqa şəhər? Men barışını haqlayan şəhər. Demək, London sözü, doğruğu şəhər sözü joy mənasını bildirgənliyi üçün onu baş gəbki bağlaşıqa where bağlayıcıdan faydalanılıyabdı. Demək, anıqlayıcı ergəş gəbni xulasa qılıb ətədigən bəsək, aniqlovchi ergash gap bosh gapdagi otning belgi xususiyatlarini ta'riflaydi. O'zi tegishli bo'lgan otdan keyin keladi va aniqlanayotgan otning qanday mazmunga egaligidan kelib chiqib, turli xil, aniqrog'i 5 xil bog'lovchi bilan ishlatiladi. Hurmatli tomoshabinlar, yuqorida olingan bilimlarni mustahkamlash uchun sizga quyidagi mashqni taklif qilamiz. Demak, bu yerda 9 dona bosh gap berilgan va albatta ushbu bosh gapni aniqlovchi ergash gap bilan birgalikda davom ettirish uchun bog'lovchilar ham taklif qilingan. Sizni bu yerdagi vazifangiz ushbu gaplarni mazmunidan kelib chiqib oxiriga yetkazish va bularni to'liq gap shaklida yozish. Va albatta ushbu gaplarni yozib to'ldirganingizdan keyin bizga o'z yo mashqlaringizni jo'natishingiz mumkin va albatta biz sizni yozgan mashqlaringizni tekshirib, ularda agar xato kamchiliklar bo'lsa aytamiz, agar to'g'ri bajarilgan bo'lsa to'g'ri ekanligini ham aytamiz. Hurmatli tomoshabinlar, umid qilamanki, bugungi sizga berilgan hamma ma'lumotlar ham foydali ham qiziqarli bo'ldi. Sizda har qanday savollar yoki fikr-mulohazalar bo'ladigan bo'lsa, bizga bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Siz barcha savollaringizga to'liq javob berishga kafolat beramiz. Bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana keyingi darslarda ko'rishguncha xayr. Thank you very much for your attention. Goodbye.